Dadajon, ovqatlanib bo'ldim. Qanaqa bo'lasan o'zi, ha? Аккуратный roq necha marta ichish kerak? Bor, xonangga kir. Yana necha soatlab o'ynab o'tirish mumkin, ha? Undan ko'ra bor, onangga yordam bergin. Nimaga hammani bolasi normalniydi? Mani bolam тупой mana shunaqa. Dadajon, ovqatlanib bo'ldim. Hech narsa qilmadim senga. Onam kabi beg'ubor qizim senga Sen bilan birga o'ynasam bo'ladimi? Ha. Qaysi bo'laman? Barcha ota-onalar baxtiga bolajonlar. Sani mana bu yoqda xatoying bor. O'shani to'g'rilaginda, eslab qolgin, xo'p, xatoying. Ha, endi tushundim. Rahmat, dadajon.